أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الله تعالى يحمد صنع الله بسن پیغمبر مز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم يدور صلوات الله بسن قان كوپترش اسلوبيات لاري خصوصا در معلومات لامش كت يترو ده الله تعالى قادر خيانش دوام اترامز حالا واجب سنت لاري نوتو بگرمز يوك Alhamdulillah. Alloh taolo ota-onamizdan ham mehribon zot. Biz bu hayot dunyoda berilgan ne'matlarga shukr qilib, har bir holatda o'zini o'rnida ishlatishligimiz, har narsadan Alloh bergan ne'matdan halovat topishligimiz qon ko'paytirish uslubiyatlarining yana bir asoslaridan biri hisoblanadi. Endi biz shunday narsadan qaytarilganmizki, İnsanlar bir kasbini Rab kuvalışlığı. Bu kasbini Rab kuvalışlığı degani nima degani deyiladigan bo'lsa, ishidan oshmaydi. Yo'q, bola chaqasi, axloqiyoli, nabiralari, ta'lim tarbiyalar, suhbatlar, holatlar, bo'ladigan muomala muloqotlar, berilgan ne'matlardan bunday foydalanishliklar, bu narsalarga vaqt oshmaydi. Faqat ish bilan, ish bilan shunday sho'ng'igan qo'ygan. Bu nima deyiladigan bo'lsa, bu o'zini kasbini rab qilib olishlik. Kerak bo'lsa ibodatni ham qiladi, ibodatni ham. Mana bittasi namoz o'qidi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namoz o'qimading dedi. Ikki marta o'qidi, yana o'qimading dedi. Bor. Uchinchi marta ham xuddi shu holat. Yo Rasululloh, o'rgating dedi. O'rgating degandan keyin sajdada, qiyomda, rukuda, turishlardagi insonda Alloh taolo bilan bog'lanib turish, xotirjamlik holatlari. O'shuning uchun namozda shunday holatki sajda qilinayotganda sajda bilan sajdani o'rtasida o'tirib yana sajdaga boriladi-yu. Muddat qancha bo'ladi desa, muddati bitta nafas bo'ladi. Tushuntiradimi? Bir nafas olish miqdorida bo'lishi kerak. Bizda nima desa, hali xoroz, tovuq, don cho'qigan deb qilinadi-da ibodatlar. Ta'sir ish zarur degan holatlarda. Xo'sh, Qur'on oyatlarini o'qiganingda ham deyapti, chiroyli holatlarda tilovat qil deyapti Qur'on oyatlarini. To'g'ri, ishimiz zarur bo'lsa, qisqa oyatlar ham bor. 3tadan tepa bo'lsa, namozga bo'laveradi. Namozga zam suriga bo'laveradi. Endi Qur'onda, qiyomda, sajdada qilinayotgan har bitta amallarni me'yoriga yetkizib ibodat qilishlik. Bu nima deyiladigan bo'lsa, bu ibodatni chiroyli o'z holatiga keltirib ibodat qilishligimizga Xudo xohlasa insonda qalbda yayrashlik. Alloh taolo bilan bog'lanib, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi-yu Ey Bilal meni rohatlantiring dedi. Xo'sh, nima bilan edi deyiladigan bo'lsa, Bilal nima qilardi desa, Hazrati Bilal azon aytardi. Azon ibodat bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam rohatlanardi. Bu rohatlanishlik. Namozni shu darajaga chiqarib olishimiz kerakki, namozda rohatlanishligimiz kerak. Qalb masjidlarimiz o'qiyotganimizda, ruku sajdalarda Alloh taoloni ko'rib turibman degan e'tiqod bilan o'qishlik. Mabodo hali shunga loyiq bo'lmagan bo'lsang, Alloh meni ko'rib turibdi degan e'tiqod bilan ibodatingni qil deyapti. Endi bu nima, qanday holat deyiladigan bo'lsa, xotirjamlik, Alloh taolo bilan bog'lanishlik, namozdan inson chiroyli holatda quvvat olishligi. Bu narsalar ham ibodat qilib turib, xuddi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanday mazza qilib turgan bo'lsa, u insona Sizam bizam mazza qilgan holatlarda ibodatga yakun qilishligimiz kerak. Tushuntiradimi? Ibodatga yakun holatlarimiz, chiroyli mazza qilingan holatlarda. Endi undan tashqari farzandlarimiz, nabiralarimiz, ular bilan bo'ladigan muomala muloqotlari ham Alloh va Rasulidan kelib chiqqan holatda sunnatga muvofiq holatlarda bo'lishlik. Endi undan tashqari
Er-xotin muomala muloqotlari. Bu ham Alloh buyurdi, Alloh qaytardi. Asoslari silsilasilandi, xulqlari nima edi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odoblari Qur'onida deb javob qildi. Bu nima degani deyiladigan bo'lsa, siz bilan bizda mana halovat bilan, chiroyli holatlarda bilinadigan bo'lsa, nima deymiz? Ya dedi, hozirgi bunday oddiy gapda, ya kelin yoqibdi yo kuyov yoqibdi dedi. Semirib qopdi deb qo'yishadi, eshitgansizlar qanday gaplar. Semirib qopdi dedi. Sal nima bo'lib qopdi dedi. Haligi insondagi dadillik holatlari holatlar, o'zgarish holatlari ziyoda bo'lib boraveradi. Bu yerda nima desa, bu yerda ham halovat. Qon ko'paytirishdi asosiy sabablaridan. Bittasi hozirgi aytganimizdek halovat. Ibodatda halovat, hozirgi aytganimizdek. Jay namoz, namozda Alloh taoloni ko'rib turibman degan e'tiqodda. Albatta hali bu darajaga chiqmagan bo'lsa, Alloh taolo meni ko'rib turibdi degan e'tiqod bilan ibodat qilishliklari. Bu alhamdulillah siz bilan bizni xuddi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ey Bilal azon ayting deb meni rohatlantiring deb rohatlanib chiroyli holatlarda bo'lingandek siz bilan biz ham ibodatda rohat bo'lishdik. Farzandlarimiz bilan, ahli ayollarimiz. Bu inson lazzat masalalari Alloh taolo bilan bog'lanishlik. Xattan deb berilgan ne'matlarga shukrona lazzatlari masalalari ham Xudo xolasa siz bilan bizni qonimizni ko'payishiga sabab bo'ladi. Yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, mana sayohat qilinglar, salomat bo'lasizlar deydi. Bu sayohat qilinglar, salomat bo'lasizlar deyishligi ham shunaqangi bir katta siz bilan bizga berilgan ne'matki, bir joyga borib havo almashtirish muddati miqdori bu to'g'risida alohida ma'lumotlar berib o'tib ketganmiz, 7 kun bo'ladi. Eng kamida 7 kunda tepasida bo'lsa 1 yilga yetadigan insonda o'sha o'zgarishlar bo'ladi organizmda. Tushuntirdimmi? 1 yilga yetadigan oziq-ovqat bo'ladi. Biz Alloh taolo bergan ne'matga Allohga shunaqangi bir chiroyli holatlarda hamd aytib turib, o'sha narsalardan foydalanishligimiz. Har bir ne'mat, har bir berilgan Alloh taolo tomonidan berilgan ne'matlarga siz bilan biz shukrona bilan chiroyli holatlarda Alloh taolo buyurgandek foydalanishligimiz Xudo xohlasa qon ko'payishligini bir asoslaridan hisoblanadi. Tushuntirdimmi? Bu ba'zilar bilasizlar, tapir-tapir shunday nima yedim bilmayman dedi. Yo'q bo'lmaydi. Nima yedim bilmadim dedi. Ya dedi, shoshilar dedi. Bu Alloh taolo berdi ne'mat. Allohga hamd aytib chiroyli holatlarda mana taomga ham birinchi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bismillahir rohmanir rohim bilan qo'l cho'zgan bo'lsa, qolgan har bittasi bismillah bilan olingan. Bismillah bilan asta sekinlik chiroyli holatlarda. O'shanga berilgan ne'matlardan chiroyli o'zini o'rnida foydalanishligimiz Xudo xohlasa bu qonimizni ko'payishligiga juda katta sabab bo'ladi. Shuning uchun shu bu narsa ko'proq ko'p holatlarda bilinchli holatlarimiz shu bo'ladi, shunaqa sal unisi yoqibdi, bunisi yoqibdi deymiz, ikkovda ham semirish holatlari, o'zgarish holatlari, rangda tiniqli holatlari kuzatilib boriladi. Bu nima deyiladigan bo'lsa, bu Alloh taoloning bergan ne'matidan o'zini o'rnida foydalanishdir. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlaridan keyin shunda bittasi kirib keldi, zinokor dedi-da shuni. Dedi nima dedi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam olamdan o'tgan bo'lsa, nima vahiy keldimi dedi. Dedi yo'q dedi. Zinokorda nur bo'lmaydi. Unda boshqacha nur bo'ladi-da. Unda zinoda faqat aqtaga ketishlik bo'ladi. Zinokorda. Tushuntirdimmi? Unda nur yo'qoladi. Uning nuri boshqacha nur bo'ladi. Zinokorning nuri nima desam bo'ladi? Zinokor odam hatto oppo bo'lsin, bunday chiroyli holatda bo'lsin, uni nuri o'zini qirqiraga tortib turadi haligi odamni. Nur atrofidagi nur, yuzdagi nuri o'zini qirqiraga tortib turadi. Bu zinokordan chiqadigan nur. Buna keyin yo'q dedi. Bu men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitganim, shunaqangi holatlar dedi.
Keyin haligi bilan shunday muloqot qiladi, haqiqatdan zinokor. Shunga bu nima deyiladigan bo'lsa, bu Alloh buyurdi, Alloh qaytardi-da turgan holatlarda insonlar bu narsalardan foydalanishlik. Alloh qaytardi degan holatda mana shunaqa holat bo'lyaptimi? Uni zinokorda aytganmiz lazzat bo'lmaydi. Zinokorda halovat bo'lmaydi. Zinokorda xotirjamlik bo'lmaydi. Zinokorda hozirgi aytganimizdek aksiga tortib turadigan nur bo'ladi. Nur bo'ladi. Uni nuri alohida nur bo'ladi. Tushuntiradimmi? Aksiga tortib turadigan nur bo'ladi. Alloh saqlasin. Shuning uchun ularda keyin bilasizlar, ularda holatlarini, ahvollarini ham. Quvvatlarini, lazzatlarini. Hali guni qattiq ham gapirib olish shekilligi. La ilaha illallohda turgan, avratini yopib, Allohdan qo'rqib, ko'zini begonalarga qarashlikdan tiyadigan ahli ayollarni lazzati 4 kunga yetishli kerak. Hali gun qattiq ham gapirib olding, hozirgi kunda nima bo'lib qoldi? 4 minutga ham yetmaydigan darajada bo'lib qoldi. Alloh taolo erkaklarimizga shunaqangi bir quvvat berganki, tut erkakda quvvatini bergan. Bitta la ilaha illallohda turgan halol pokiza erkakka tutta erkakda quvvatini beryapti. Bu nima esa? Bu Alloh taoloning bergan ne'mati. Endi aytganimizdek, bitta zino 50 ta halolning quvvatini ketkazadi. Oxiri hozirgi kunda mana aytdiki, bu to'g'risida alohida ma'lumotlar berib ketyapti, alohida yuklab. Bu shunday narsaki, hozirgi kundagi zaiflik holatlarini asosini keltirib chiqarayotgan narsalar ham zino. Zino fahsh, o'zini saqlamaslik. Alloh taolo erkaklarga ham buyurdi, ayollarga ham buyurdi. Ya'ni yuzlaringizni yerga qaratinglar, begona nomahramlardan. Bu Allohning buyrug'i. Biz o'shunday holatda bo'ladigan bo'lsak, keyin biz o'zimizdagi holat, quvvat, lazzatni saqlab qolamiz. Keyin o'sha narsadan biz aytgan efekt kelib chiqadi. Ko'pchilik, ular uylansa ham bo'lmadi-yu, yerga bersa ham bo'lmadi-yu, yo'mizdi. Biz bu yerda Alloh va Rasuliga qaytgan holatda. Asos Allohning roziligi. Alloh buyurdi, Alloh qaytardi asosidagi hayot toyiba, Xudo xohlasa asos hisoblanadi. Undan tashqari bo'ladigan muomala muloqotlar, insonlar bilan o'zaro suhbatlar. Bunda ham nima, haliga nima deydi? Nervimga tegding, asabimni buzding. Bunda qanday holatlardan emasda? Alloh taolo til berdi, yaxshi so'zlarni so'z dedik. O'zi mana duo qilamiz, tahorat qilayotganda ko'p holatlarda o'zbekcha duolar bor-ku. Har xil noto'g'ri gaplarni gapirib olishdan, o'zingizni saqlagan jannat taomlarini iste'mol qilishdan og'iz chayqalayotganda, birinchi chayqalayotganda ham nimalardan saqlangan? Quloq yuz yuvilayotganda, ha, yaxshi so'zlar eshitishni nasib qilganda, bo'yinga nima tortilayotganda, zanjil va g'ilazoblardan saqlangan deb duo qilib, duo qilib nima qilamiz? Biz shunday holatda bo'lishligimiz kerakki, odamlar bilan bo'ladigan muomala muloqotimizda ham chiroyli holatlarda Alloh buyurdi, Alloh qaytardi asosimiz bo'lishi kerak. Bo'ladigan holatlar g'ibatsiz, chiroyli holatlarda aytganimizdek g'ibat emas. Uning o'rniga chiroyli holatda insonlar bilan muomala muloqotlarimiz, masalan, so'rashlarimiz va biror-bir gaplashishlarimiz Alloh va Rasulidan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, bir insonni yaxshi yomonligini bilmoqchi bo'lsangiz, deyapti, uni suhbatiga nazar soling, deyapti. Orada Alloh va Rasulidan gapirib o'tmas ekan, u yaxshi odam emas, deyapti. Yaxshi odam emas, deyapti. Hozirgi holatimizda ikkitasi bir bo'lsa, aytganimiz nima? Oddiy holatdan kelibcha g'ibatlashaylik, deydi, atrofdagi odamlar ham eshitib turaveradi. Keling, suhbatlashaylik, xudo uchun deb edi. G'ibatlashaylik, deydi. Haqiqatdan keyin nima? G'ibat ketyapti. G'ibatchilar, unaqangi hasadgo'ylar, bularda ham oldiga yurishlik bo'lmaydi. Ular o'zini o'zi yeb bitiradigan odamlar hisoblanadi. Hasad qonni kamayishiga sabab bo'ladi. Adashmasam, birinchi temalarimiz aytib o'tib ketganidek. Hasad insonda qonini kamayishiga sabab bo'ladi. O'sha narsalar ko'tarilsin, odamlar bilan bir insonda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech qachon ko'z tegmasin demagan. Biror bir narsani ko'rganda-da nima derdi? Alloh baraka bersin. Alloh baraka bersin bilan nima bo'ladi deilsa,
Mesela mana kichkina bolajon bir holati, bir narsasi yoqdi, yo o'qishi yoqdi, nima dedik? Yo haligi domlalarda aytgandek bunga darro ko'z munchaqi. Yo bo'lmasa haligi aytgandek ko'z tegib qoladi. Suqlanib qoladi haligi imom xatib aytgandek. Suqlanib qoladi, ko'z tegib qoladi. Bolani bekit deyiladimi? U nimayu, baxshi nima? Shu gapirgan domlan nimayu, baxshi jinkash nimada? Bir xilda ikkalasi, sorti biri bo'lib qolyapti. Bu yerda nima deyiladi? Desa, Alloh baraka bersin. Ilminga, iqtidoringa desa, u bola unga javob qaytara olmaydi. Allohning pokiza farishtalari javob qaytaradi. Seni ham avlod zurriyotlaringdan shunaqalarni chiqarsin deydi. Qarang, biz duoi xoyir qildik haligi bolaga. Sunnatda bu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech qachon ko'z tegmasin demagan. Duoi xoyir qilgan. Alloh baraka bersin degan. Alloh baraka bersin dedik, u bola qaytara olmaydi. Juda chiroyli Qur'onni o'qidi, yugurgan esa ketdi. Bizda nima? Jinkashlarning odatlaridan shu domla aytgandek, domlamiz ham kichkina domla emas, katta, hozir Toshkentda imomi, shahar imomati, qarang. Bolani o'qiyapti, bekitinglar bolani deydi. Bola suqlanadi dedi. Bozon bola nazarlanadi, bekitinglar bolani dedi. Iya. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir marta shunaqa deganmi? Bir marta ham ko'z tegmasin demagan. Nima? Alloh baraka bersin. Bolam Alloh baraka bersin dedi. Haligini havas qildik. Haligi bir nima emas, qani meni farzandlarim shunday bo'lsa deb havas qildik, qilodik. Allohning farishtalari Alloh baraka bersin desa, seni ham zurriyotlaringdan chiqarsin. Seni ham rizqingga Alloh baraka bersin dedi. Duoyi xoyir qildik, farishtani duosini oldik. Qarang, bu katta ne'mat u. Salom bersa deyapti. Salom bersang, alik olmasa xafa bo'lmagin deyapti. Allohning pokiza farishtalari alik oladi deyapti. Salom qolib ketmaydi-da, hech qachon qolib ketmaydi. Salom berdikmi? Assalomu alaykum dedik. Ha, dedi o'tib ketdi. Bo'ldi, Allohning farishtalari alik oladi. Ha, sen palonchining bolasimi yo pistonchimi? He, bo'lmasa da bu. Dadasi Vahobiy edi deydi. Hozir kunga aytganda-da. Ha, dedi. Salomga ham alik olmaydi, kerak bo'lsa-da. Bunda Allohning pokiza farishtalari alik oladi, salom yerda qolib ketmaydi. Shuning uchun ko'z tegishlik yo'q narsa, ko'z tegishlik yo'q narsa, hasad qilgan odam o'zini joniga ham, dunyosi oxiratiga ham jabr qiladi. Tushuntirildimi? Jabr qiladi. O'shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir marta ham ko'z tegmasin degan so'zni ishlatmagan. Alloh baraka bersin. Nazar su o'shanaqangi holatlar, ko'zlanib qolishlar degani jinkashlarning gapi. Bular o'shunday qilib turib, tirichilik holat asoslari qilib qo'ygan. Ularning ishi vasvas, ularning ishlari insonlarning qalblari deyapti-yu. Falaq nos suralari tushganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xonai saodatlaridan xursand bo'lib chiqadi. Hal ummatimga Alloh undaqa rahmat kelmagan edi. Alloh taoloning hal undaqangi rahmat kelmagan edi deb Falaq nos suralarini tilovat qildi. Xo'sh, bu nima edi desa, aytganimizdek Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelganda shu daraja Makkada buzg'unchilik 360 ta but, undan tashqari ishlarni qozilar emas, kohinlar hal qilardi. Kohinlar, polbinlar hal qilardi. Ashlarni aytgan degani deganidi. Qarang, shu darajada. Endi dam solishlik bilan odam yashaydi, dam solishlik bilan odam o'ladi degan e'tiqod deydi ular. Shu darajaga chiqib ketgan edi. Qarang, Falaq nos suralari kelib turib, ular hech narsaga qodir emasligini Alloh taolo isbot qilib beryapti. Ular deyapti, hech narsaga qodir emas deyapti. Tong Parvardigoridan so'rang deyapti. Har ishga qodir zot Alloh taoloning o'zi deyapti. Ular deyapti, hech narsaga qodir emas. Ularning ishi deyapti, birovni kasal qilish, boy qilish, kambag'al qilish, xor qilish, aziz qilish emas bu Allohning ishi. Ularning ishi deyapti, vasvas qilishlik deyapti. Ularning ish joyi deyapti, insonlarning qalblari deyapti. Ular deyapti, jin va inson toifasidan deb yakun bo'lyapti. Qarang, jin toifasi avzubillah bismillah bilan ketdi, inson toifasi turaveradi. Yur zo'ri chiqibdi dedi. Yur zo'ri chiqibdi dedi. O'zining yo'liga kirgizmagunicha rozi bo'lmaydi. Bu inson toifasi deysiz. O'shinga nima ekanmish? Amal sehr tushsa, odam sehrlanib qolsa, Falaq nos surasini o'qinglar. Ye. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytibdi.
sehri jodularingiz deb turib, orqasidan mahorat bilan aldashlaringiz deb kelyapti. Sehri jodu bu mahorat bilan aldash. Aytamiz hali angishanasini, balobatlarini uchdan asan shashaja o'ynatib nima qilib qo'yadi? Yangi turorasi qasindasa topolmaydi. To'g'rimi? Xuddi shunga o'xshaganda sehri jodu degani insonlar o'rtasiga fitna. Shuncha mana oyat keladi-yu, ular shu Sulaymon alayhissalom davridagi shu jinkashlar nima qiladigan nimaga yopishib oldi. Sulaymon kofir bo'lmadi deb keladi oyatda mazmuni. Nimaga deilsa, Sulaymon alayhissalom ham payg'ambar edi, ham podshoh edi. Uni davrida Allohning rahmon sifati bor Alloh taoloni. So'raganingni beraman. Jinkashlikka o'ta berilganligi uchun Xorid bilan Moridni tushirdi. Ular oldin aytdi: "Biz sinovimiz xolos sizlarga. Sinovga jo'natilganmiz. Iymonlaringdan ketsanglar, keyin biz o'rgatamiz" dedi. Iymondan ketganlarga sehr jod o'rtani buzishdik. O'rtani buzishlik deb turib, qanday esa oldin odamlar chesli bo'lgan, g'iromliklar ashindan keyin kelganda nima gelsa to'g'ri gap. Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdagi davridagi kofirlarda ham holatlari to'g'ri holatda bo'lgan. O'shuncha islomga kirish holatlari zo'r. Bizda qinga hozir apris holatlar bo'lib ketdi odamlar. O'sha apris deydi, boshda beradiganlari o'sha sehr jodudan boshlangan. Juda ayo xitrilik, ha? Oilalarning o'rtasini buzishlik. Bitta jinkashga borib qolsa bo'ldi-da, haliga nima desak bo'ladi? Haliga janavar ali bir bo'ri bo'lsa itga o'sha o'xshaydi-da, shunday tomoqdan oladi-yu, makkam haligini toy yo'lidan chiqarmaguncha qo'ymaydi. Borib qolsa bo'ldi. Ya deydi, tamam sizga amal tushibdi deydi. Yaqinlaringiz qildi desa, aka-ukalari, opa-singillar hayol. Ana bilasiz ekan-u deydi. Ular bo'lsa, voy deydi o'sha zot. Og'usini chep ketib, ana bilasiz ekan-u deydi. Bo'ldi, og'usini qildi deydi. Shu bilan aka-uka bir umrga dushman bo'lib yotibdi-yu. Nima bo'lyapti? Qarang, mahoratni aldab qo'yapti-da bu. Keldi. U haligi jin bilan foydalanganligi uchun hali nosqovog'i patnisining orqasiga tushib qolganini aytib beradi. Ha? Bir ikkita iplos narsalarni uyi tualetidan yetta joylashgan deb aytib beradi. Voy, tualetimni bildi deydi, qattaligini deydi. Ashitda turib, bu bilarkan bu hamma yo'qdi deydi. Uyingizdagi eng iplos najas narsalarni aytib bergandan keyin hali odam shoppa shanada qo'yadi. Bo'ldi, shu bilan ana o qildi, mana o qildi, u qildi, bu qildi bilan bo'ldi. Bitta oila vayronda. Qarindosh urug'chilik, yaqinchiliklar yo'q, hansa menga qitdi shu amal degan. Haligi nima? Suv sepgan, dam sokizib kelib, isiri tutatgan, suv sepgan. Ha, yana bo'lsa, yana yangilabdi deydi. Oxiri shu darajaga qilib qo'yadi, ko'chada o'tgan odam, bitta odam o'tib ketsa ham qarab turadi, chiqadi suvdan, tas-tas-tas-tas suv sepib, isirig'ini bir aylantirib qo'yib kirib ketadi. Ha desa, ha bo'ldi, mana ko'ynib ravshan bo'ldi. U amal tashlab ketyapti o'tadi deydi. Jinni kimsa jinni, jinkash bilan jinkashga boradi. Bularda mana shunaqangi holat borki, hamma yo'lda jindan ko'rib yuraveradi-da. Amal tushibdi, ana bo'pti, sehr tushibdi. Qur'on o'qib jin chiqarayotgani ham jinni. O'tirib olib pol ochayotgani ham jinni. U hali indeslarning kinosidagi shamani ham jinni. Uchalasi ham bitta qozondagi narsa. Tushuntirdimmi? O'shuncha ularni birortasini bir yaxshisi bo'lmaydi. Jindan ko'ryaptimi, Xudodan ko'rmaydi. Demak, u mushrik. Tushuntirdimmi? U jinkar. Ya'ni yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan deb iymon keltirganmizmi? Shu jindan ekan, manondan ekan dedingmi? Bo'ldi, mushrik bo'lyapmiz. Bir holatda qat'iy turishligimiz bilan, ishonchimiz ketishligi bilan kofir bo'lyapmiz. O'shuning uchun bunaqangi masalalarda chiroyli holatda yondashilinadi. Bu masalalarda u imomlarga ergashilmaydi. Biz mazhab boshlar deyapmiz-a. Mazhab boshlarimiz ular qanday odamlar edi desa, mujtahid mutlaq darajasidagi imom azamni oladigan bo'lsak. Sahobiylar ham mujtahid mutlaq darajasidagi insonlar bo'lgan. Mujtahid mutlaq darajasidagi insonlar bo'lgan. U haligi hazrati nima to'g'risida ham keladi-yu. Abu Bakr Siddiq. Endi o'ta sinniq zot bo'lganda, o'ta sinniq bo'lgan, masalan, bu
boy, bu kambag'al, mana pul, bu nima demaydi-da, birga o'tirib taomlanib ketaverganda, bir quli taomlayapsa, o'tirib birga taomlayapsa, ye degan yurar ekanda, nimani bo'lsa ham so'ramasdan. Sen nima edi? Faqatdan kelganini ham so'ramay yurasanmi? Faqatdan keldisa, men shu nimadan oldin polvon bo'lgan edim. Bittasini shunaqangi aldov gaplarda gapirib nima qilganimda qarz olib qoluvdi. O'sha qarzini kechagi kuni ko'chada ko'rib qolib beruvdi. Ashanga men taom olib kelib yattiruvdim. Desa qo'lini tiqib yurib ko'nini anib tashlatgan ekanda. Qarang, shu daraja hazar bo'linganda, bu imomlarimiz bo'lsa sehr, jodu boshqa. U ishda xoronligidan o'zini qo'lini tiqib yurib tashladi haligi narsa Abu Bakr Siddiq. Biz ularda mujtahid degani mujtahidga Alloh taolo 7 ta quvvat beradigan bo'lsa bittasi ilohiy quvvat bo'ladi. Mujtahid adashmaydi. Xato bo'lishi mumkin, xato ham arifmetik xatolar. Adashmaydi. Nimagasi unga Alloh taolo ilohiy quvvat bergan. Tushundiradimi? Uni qilayotgan ijtihodlarida xatolik bo'lmaydi. 4 tala mazhabga olinadigan bo'lsa 4 talasi ham ot go'shini harom bo'lib qolgan. 4 tala mazhablar. Endi hozirunga kelib, keyin makruhga keyin mana halolga aylangan, hozir bo'lsa obro'ga aylangan, usiz ha, to'g'rimi? Qo'qonlarda nima bo'lmaydi? Marosim bo'lmaydi. Shu darajaga chiqib ketdi. O'zi harom qilingan narsa. Xo'p, bo'pti. Ana muhtaram alami kim bittasi chiqib olib ot go'shini jo maqta odam bunaqa quvvatlantirib yuboradi, bunaqa quvvatlantirib yuboradi. Va ko'zini ochsin. Bular da bunaqa ilohiy quvvat berilgan yo'q. Biz bu narsalarga halol haromga bularni gapidan qilmaymiz. Biz mujtahidga ergashamiz. Imom Hasan rahmatullohi alayh harom deb kelganmi? Biz uni harom degan joydan olamiz. Bo'ldi. O'limidan 3 kun qolganda uni makruhga oldish. U ham 3 kun qoldi degani og'ir holatda yotgan hisobga olinmaydi. O'lib qoladi. Termiziy yoshi chicha katta bo'lganlarga hadis olishni to'xtatdi. Nimaga deyladigan bo'lsa, mabodo bitta xato bo'lib qolmasin. O'shuning uchun bu narsalar harom deb olindimi? Hozirgilar halol qilib beryapti, yo sehr tushibdi, sehr tegadi deb ular bu narsani halol qilib bersa biz ulardan olib ketavermaylik. Sehr hech qachon tushmaydi. Sehr jodu bu mahorat bilan aldash aldovni bitta turi xolos. Bitta hech qanaqangi bir insonda kasal qoribdi, u qoribdi, bu qoribdi degan narsa bo'lmaydi. La ilaha illalloh deb turgan odamni yer yuzi bo'yicha jinkasidan yig'ilib kelib harakat qilib ham haliginga bir zarracha o'zgartirish kirita olmaydi. Ta'sir ko'rsata olmaydi. Nimaga desa u la ilaha illalloh deb turibdi. Tushuntiradimi? O'shuning uchun siz bilan biz hozirgi kunda xotirjamligimiz ham yo'qligi shunaqangi ko'zimiz o'ynaydigan bo'lib qoldi. Amal tushib desa, amal tushar ekan. Ana unaqa bo'lib desa, shunaqa bo'lar ekan. Alloh halol qilmagan narsalarni ham bemalol harom narsalarni halol qilib bersam olib ketilin deyapti. Shu bilan hozirgi kundagi zaiflik, qon kamayish holatlari insonlarda o'zini ko'rsatib turibdi. O'shuning uchun biz berilgan ne'matlarga shukr qilib, xuddi shu sahobiylardek, chiroyli holatlarda, nima? Qarang mana Hazrat Umar bir vali kelsa nevaralarini yelkasiga ot qilib mindirib yurgan ekan. Ko'rib-siz shunaqa qilasizmi? Xalifada endi butun o'g'lamni boshqarib turgan. Sen qilmaysanmi? Dedi, yo'q dedi. O'sha zavot ishdan o'vardi. Nimaga? Bu inson hozirgi aytganimizdek holatda ularda bu hayot Alloh taoloning bergan ne'matidan foydalanish ham joy-joyida bo'lingan. Mana shu narsa qon ko'payishini asosiy sabablardan yana biri hisoblanadi. Tushuntiradimi? Savol bormi bu xususda? Savol bo'lsa beringlar, Alloh taolo qodirligicha to'xtab o'tib ketamiz. Temalarimiz hali tugamaydi. Bormi savol? Tushunmagan narsalar. Tushunarli bo'ldimi? Yaxshi, ashinga yana bir qator eslatib qo'yamiz. Yoqdi dedi. Kelin-ku bir-biriga yoqdi. Ikkalasi ham semirilib qopdi. Ranglari tinnalashib qopdi. U bo'pti, bu bo'pti deganlarimiz ham bu hammasi Alloh taolo bergan ne'matdan foydalanish to'g'risida gaplar.
Lekin zinokordan da qanday holatlar bo'lmaydi, zinokordan nur bo'lmaydi, zinokorda salomatlik bo'lmaydi, zinokorda hech qanaqa barakot bo'lmaydi. Dunyosini ham, oxiratini ham kuydiradi. Tushuntiradimi? O'shuning uchun undan tashqari farzandlarimiz bilan, nabiralarimiz bilan, xonadon ahllarimiz bilan, undan tashqari tashqaridagi insonlar bilan bo'ladigan muomala muloqotlarimizda bu nafaqat bu kerak yo'li holatini deyapmiz. Boshqalar bilan bo'ladigan muomala muloqotda ham o'ta xotirjamlik, Alloh va Rasulidan kelib chiqilgan muomala muloqotlarda bo'lishligimiz insonda qonining ko'payishiga sabab bo'ladi. Tushuntiradimi? O'shuning uchun bu mavzularimizni Xudo xolasi yakunlaymiz bo'lmasa, Alloh taolo qodir qilgancha keyingi nimalarni yoritib ketamiz. Yaxshi, assalomu alaykum.